Roblox sizlar bilan bugungi videoda, do'stlar, mana bu yerda obunachilar bilan Keyboard Escape'ning yangicha variantini o'ynaymiz, do'stlar. Bu yerda Samuray ham bor va Amirchi ham bor, do'stlar. Bu o'yinda levelimizni qancha qilamiz va nechinchi stagega ham bora olamiz ekan, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Короче, men уже levelim 8 bo'lib ketdi, do'stlar. Menda hozir 2K speedim bor. Hozir men уже stage 2 ga kelib oldim. Hozir menga juda ham kubikchalar kerak. Kubikchalarni yig'amiz va easy uzoq stagelarga o'tib olamiz. Уже men stage 2 ga kelib oldim. Stage 3 ga ham keldim. Уже levelim 10 ham ko'p yubordim, do'stlar. Menda hozir 2K speed bor. Men bitta 3 ta kubikni olamiz va suramiz zonaga. Nima deysizlar? Mana bu yerda birovcha qolaydi ekan. Bu yerdan qochishimiz kerak. Bu yerda speedimiz yetadimi? Nima deysizlar? Yetadimi? O'tamiz. O'tdik, do'stlar. Mana stage 4 ga ham kelib oldik. Stage 5 ga o'ta olamiz. Bu yerga level 15 kerak ekan, do'stlar. Men 10 ta kubikni olaman-da, zonaga easy o'tib olamiz. Bu yerda menda 15 ta kubik olsak bo'ladi ekan. Menda 13 ta bor. Hozir menda 2 ta kubik kerak. Rebirth qilsak ham bo'ladi ekan, do'stlar. Bu yerda rebirthimiz bizning 15-levelda ekan. Menda hozir 11 bo'ldi. Hozir easy rebirth ham qilib yuboramiz, do'stlar, bittada. Men hozir stage 2 ga oldim уже, menda hozir ikkita kubikcha kerak. Menga bitta kubikcha beradi ekan. Keyingi stagega o'tib olamiz, ketdik. Stage 3 ga kelib olyapman уже, do'stlar. Bu yerdan ham o'tamiz. Mening speedim 3K bo'lib ketdi уже. Amich, qanday, nima qilding sen? Leveling qancha? Qildaysan-ku. И men oldim 15 talik. 10 tadan beryapti. Har bir yurganimga 10 tadan beryapti. Nima? Qanday o'tasan sen? Trial olibsan, trial. Ha, bildim, do'stlar. Men ham hozir trial olaman. Trial 500 kubikka ekan. Vau, 500 kubik qachon yo'qaman men? Sen qanday olding? Tekinga bunga oldim men. Ha, obuna bo'ldingmi? Men ham obuna bo'laman, do'stlar. Beradimi menga? Yurdi, 25 bo'lib ketdi. Ko'rdingmi sen shuni? Lol. 20 k speedim bor. Qani, ketdik, do'stlar, uzoq zonaga boramiz hozir bittada. Kubikcha yig'amiz, qo'y, kubik kerak bizga hozir. Bu yerdan easy o'tib ketaman. Уже mening levelim 25 bo'lib ketdi. Amirchik teziga qaranglar, вообще o'tib ketdi mendan va ketdik, stage 5 ga keldik. Stage 6 ga mana bittadan chetga turamiz va bu yerdan easy o'tib olamiz. Ketdik, stage 6 ga keldik. Bu yerdan cho'ptukcha tushar ekan. Stage 6 ga ham o'tib olamiz. Qani, ketdik. 20 ka speedim bo'lib ketdi, do'stlar, 25 ta. Qani, keyingi stage 7 ga 25 levelga o'ta olamiz, nima deysizlar? Hozir bu yerda sekund sanayapti, bu yerdan o'tib olamiz hozir easy. Qani, ketdik, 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 ketdik. 1 sekund o'tdim, do'stlar. Mana bu yerdan 150 ta kubokcha oldim, do'stlar. Bu yerdan men 150 kubokcha, 100 ta kubikligini ochdim. Meni уже levelim 26, 500 ta. Qanday sen o'tib ketyapsan, ey? Menda уже 126 ta kubokcha bor. 50 tadan beryapman yugurganga. Levelim 27 bo'lib ketdi. Hozir keyingi stagelarga easy o'tib olamiz va kubikchalar yig'ishim. Ey, Samuray, nima qilyapsan? Samuray qanday? Samuray bilan o'ynayapmiz, do'stlar, Samuray bilan. Bu yerdan hozir stage 4 ga ham kelib oldik. Easy o'tamiz bu yerlardan. Kubikcha kerak menga. Amechi comeback qilmoqchi menga, hozir comeback qildi. Men ham qilamiz. Stage 5 ga kelib oldim, do'stlar, уже bu yerdan ham easy o'tib olamiz. Qani. 35 ka speedim bor meni уже. Stage 6 ham. Stage nechaga bording, Amechi, eng ko'pi? E. Yalab kelmadimmi? Hozir yodlab keling keyingi borganingda. Ay, borman. Men 8 ga kelib oldim уже. Ha, Stage 11 qancha level kerak unga? Men hozir stage 9 ga keldim, bu yerga 35 levelga ekan. Bu yerdan 300 ta kubokchani olamiz. Bu yerdan bizlarga 300. Ha, o'tdingmi? Ha, bizlarga 500 ta kubok kerak ekan. Menda hozir 466 ta kubokcha bo'ldi. Bu yerda treadmill ham bor ekan, do'stlar. Bu yerdan treadmillda yugursak ham bo'ladi ekan. 1x speed qilib beradi ekan, do'stlar. Menga hozir 500 ta kubok kerak. Menda 466 ta kubok bo'ldi. Hozir kubokchalarni yig'amiz bittada, do'stlar. Qani, ketdik, ketdik, go. Yo bola, men hozir rebirth qilgandim treadmill ustida. Mening levelim bu 30 ta bo'lib ketdi. Keyingi rebirthimiz bu yerda 25 ta ekan. Men yana rebirth qilib yuboraman, do'stlar. Men levelim ko'tarishga kerak. Уже 15 ta bo'lib ketyapti, do'stlar. Men hozir kubikcha, menga 500 ta kubik kerak. Kubikchalarni yig'amiz stage uzoq zona stagelarga borib bu yerdan. Qani, ketdik. Bu yerlardan o'tamiz. Уже 3 ga kelib oldik, do'stlar. Menda hozir yana 40 ta kubikcha bo'lsa bo'ldi, do'stlar. 500 ta kubikcha yig'sam bo'ldi edi, do'stlar. Men Amirchikdan o'tib keta olaman. Menda sekund 100 tadan 40 100 tadan beryapti menga. Har yurgan 150. Vau, 150 bo'lib ketdi o'zi, do'stlar. Amirchik bilan hozir bittada o'tib ketaman. Stage уже 5 ga kelib oldik, do'stlar. Bu yerdan ham easy o'tib olamiz. Bu yerdan chetdan yursak, bizlarga tegmaydi ekan. Stage 6 ga keldik. Bu yerdan ham o'tamiz. Menda 40 ta kubik kerak menga, hozir 40 ta kubik olamiz. Bu yerda 100 ta ekan, olamiz, keyingi zonaga ketamiz. Keyingi zonaga ketamiz. Qani, ketdik, ketdik. Mening speedim уже 30 ga bo'ldi, do'stlar. Qani, bu yerdan ham tsunami keladi ekan. Hozir bu yerda o'tishimiz kerak, o'tib ketgan ekan. Qani, qani, qani. Ana, ketdik. Mening speedim уже 40 ga bo'ldi. 29-level ham bo'lib oldik, do'stlar. Menda уже 68 bo'ldi men. Nima? Stage 9 ga o'tib olamiz. Nima deysiz? 35-level kerak ekan. Bu yerda 300 ta kubokni olamiz. Qani, o'ta olmaymiz. Bu yerdan hozir men 500 taligini oldik. Bu yerda Messi 200 tadan beryapti sekundiga. 250. Hozir bittada o'tib ketaman endi. Yana kubokchalar yig'amiz. Qani, ketdik. Meni уже speedim 51 ga bo'lib ketdi. Endi easy o'tib olaman bu stagelardan, do'stlar. Men tezligim juda ham tez. 76 bo'lib ketibdi men tezligim, do'stlar. Stage 4 ga kelib oldim уже. Qani, ketdik ha. Uzoq stagega boramiz. Yaqin stagega o'tamiz albatta endi. Senikichi 33. Repost qildingmi? Men ham hozir repost qilaman, do'stlar. Bizda repostimiz qanchada ekan? 40 ta ekan hozir. 5 ta level qolibdi. 5 ta leveldan keyin repostlarni bosib yuboramiz, do'stlar. Bu yerdan tsunami o'tib oladi, keyin biz yuguramiz. Qani, ketdik. Keyingi stagega tez tez yuz o'tib olamiz. Stage 9 ga keldim. Bu yerdan biza kubokchani olib ketgandik boya. Hozir bu yerdan o'tib ketamiz desam, va o'lib ketdim. Вообще, блядь, juda ham qiyin ekan bu yerda lavacha chiqar ekan, do'stlar. И hozir boryapman, yana o'tib olaman, do'stlar, bu yerdan hozir 100 o'tib ketamiz. Menda 150 ta speedim bo'lib ketdi, do'stlar. Hozir bu yerdan 100 o'tib olamiz. Stage 4 ga ham kelib oldik, do'stlar. Levelim уже 38 bo'ldi. Levelsan ham bosib yuboramiz hozir, 40 bo'lsak, 39 bo'ldi levelim, do'stlar. Bu yerda stage 6 ga kelib oldik. Stage 9 da albatta o'tamiz hozir, do'stlar. Albatta o'tamiz. Bu yerdan ham o'tamiz, bu yerdan ham o'tamiz. Stage 9 ga kelib oldik. Endi albatta o'tamiz bu yerdan. Qani, lavacha ko'tariladi. Hozir lavacha yerga tushgandan keyin tez yugurish kerak. Qani, ketdik, do'stlar. O'tamiz, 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 o'tamiz. Tezligimiz yetadimi? O'tdik, do'stlar. Mana, stage 10 ga ham kelib oldik. Bu yerga level 50 ga o'ta olamizmi? O'ta olmaymiz. Biza 500 ta kubok berar ekan, 500 ta kubok oldik. Menda 1,5 ka kubok bor. Menga hozir 2,5 ka kubok kerak ekan. Yana borib kelishimiz kerak, do'stlar. Men 41 bo'ldi levelim. Hozir bitta borib kubokcha olib kelamiz va reportchani bosib yuboramiz. Qani, ketdik. Stage 4 ga kelib oldim, do'stlar. Bu yerda ham easy o'tib olaman. Tezligim juda ham kuchli meni hozir 42 bo'ldi. Hozir men reportchani bosib yuboraman. 50. Men hozir reportcha bossam, bilasam qancha bo'lib ketadi? И bu yerdan to'xtaymiz. Bu yerdan kutish kerak. Hozir bu yerdan chiqadi va easy o'tib olamiz bu yerdan. Qani, ketdik, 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 o'tamiz, o'tamiz. Bu yerdan ham tsunamini kutamiz, o'tib ketadi va tushamiz. Qani. Ketdik, do'stlar, easydan. Stage 9 ga ham kelib olyapmiz. 43 bo'lib ketdi level. 300 ga speedim bor meni. Bu yerdan kutamiz. Hozir lavacha chiqadi va pastga tushgan vaqtda yuguramiz. 53. Qanday kutalyapsan, ey sen? Trial oldingmi? Qancha beryapti senga har yugurganga? 2 ga? Aldaysan, Sardorim. Qani, ketdik, do'stlar. Bu yerdan ham o'tamiz ha. Ey, o'tmaysan. Nimaga? O'tdimman. O'tdim. O'tmaysan. Hozir qarab tur. Bu yerdan qanday o'tamiz? O'tmaysan bu yerdan. I, nimaga men tezligim kuchli-yu? O'tolmadim, do'stlar. 500 ta kubokni olib kelish kerak edi. Menga 500 ta kubok kerak edi. Nimaga olmadim? Nimaga? Tushib ketdim, do'stlar. Hozir easy o'tib, hozir yana borib kelamiz u yerdan. Olib kelamiz ha. Menga kubokcha juda ham kerak. Men hozir reportchani ham bosib yuborishim kerak, do'stlar. Men hozir 2000 2,5 mingta kubok yenglasam. 56. Amichki repostni bosib yuboribdi, do'stlar. Hozir men ham kubokchalarni olib kelaylik. 60 kerak. Ha, men qilmadim hali u reportchani. Hozir kubokdan bu yerdan o'tamiz, stage 10 ga kelamizda va bu yerdan 500 ta kubok olamiz. 107 ka bo'ldi. Hali ham yetmayapti, do'stlar. Yana bir borib kelamiz. Mening уже levelim 45 bo'lib ketdi. Hozir bu yerda easy o'tib olamiz. Tezligim уже 400 ga bo'ldi. Yana bu yerdan easy o'tib olamiz. Men tezligim juda ham kuchli. Stage 6 ga kelib oldik, do'stlar. I, tushdim. Va nimaga tushib ketyapman? Nimamiz? Yo, bola, videoni oxirigacha ko'ramiz. Bu videoda nechinchi stagega bora olamiz, videoni oxirida bilib olasizlar, do'stlar. Shu mening speedim 400 ga bo'lib oldi. 100 bo'ldi mening tezligim. Stage 7 ga kelib oldik, do'stlar. Men hozir 2,5 ga kubok kerak. Nima? Qayerdan olding uni? 7 x'li treadmill qayerdan olding? Voy, 67. Do'stlar, Amirchik 7 x'li treadmill olyapti. Aganim yo'q, tengiga bira chiqarib turadi. Hozir bormi? Menda ham chiqadimi? Hozir boraman. Yo'qolib ketdi o'zi. E. Necha qilding levelingni? Stage 10 ga keldim, bu yerdan 500 ta kubokni olamiz, o'ta olamizmi, Amirchik? Bu yerdan mana. 2 2 k pulim bor bu yerda, 2 5 ga yetmaydi do'stlar. Menga hozir qancha kerak? 300 ta kubok kerak. 300 ta kubok olib kelamiz va rebirthchani bosib boramiz do'stlar. Mening hozir speedim 500 ga bo'lyapti. 47 level, hozir 48 bo'laman yaqinda do'stlar. Rebirthchani bosib boramiz hozir. Menga 300 ta kubok kerak. Qani, ketdik, bu yerdan ham izotib olamiz. Nima? 300 ta kubok. Ber, ber, qanday berasan? Uzumni olib kelaman hozir bittada. Qani, bu yerdan ham o'tamiz va easy o'tib olamiz. Stage 9 ga keldim do'stlar. Stage 10 ga o'tib 500 ta kubokchani olamiz. 300 ta kubok bor ekan do'stlar, uni olmaymiz ham. Men shu yerga keldim va men bitdan 500 ta kubokni olaman va bu yerdan ochamiz. Nima bo'ldi? Va o'yin bug bo'lib qoldi. Tagiga kirib ketdim. Qani do'stlar, respawn qilamiz. Ha, mana do'stlar, bu yerdan 2,5 kaligini ochdim. Menda 400 tadan beryapti. Bu yerdan treadmill ustiga chiqamiz va rebirthchani bosib yuboramiz. Uchinchi rebirthni ham qildik. 60 kerak. Mening levelim уже 25 bo'lib ketdi rebirthdan keyin ko'tarilishiga qaranglar. 500 tadan beryapti. Va dahshat u. Hozir bu yerdan trail ham olsak bo'ladigan do'stlar. Trail olamiz. Nima deysizlar? Bu yerdan 5 kaligini olamiz hozir. Kubcha yig'ib kelaylik, bizga x ko'paytirib beradi yugurganimizda do'stlar. Mening speedim уже 60 ga bo'lib ketdi. Rebirthdan keyin do'stlar, men juda ham tez ko'tarilyapman. Menga hozir 5 ga kubikcha kerak. Trail olamiz üzerimizga yengisidan do'stlar, u x tezligimizni kuchaytirib beradi maksimum. Qani, ko'ramiz, qaysi levelgacha bora olamiz. Men tezligim yetadimi stage 11 ga do'stlar? Stage 6 ga kelib oldim уже. Bu yerda ham easy o'tib olamiz. Stage 7 ga keldim. Bu yerda kutamiz endi vaqt. 3 kutaman hozir. Qani, qani, qani. Ketdik. Stage 8 ga kelib oldim уже, bu yerdan ham o'tib olamiz. Menga kubokcha kerak. 5 ga mana bu yerdan trailni olib boramiz do'stlar. Bu 5 galigi 3x ga beradigan tezligimiz do'stlar. Hozir stage 9 ga ham kelib oldik. Qani, ketdik. Bu yerdan stage 10 ga keldik. 500 ta kubok olamiz. Menda 3,5 ka bor hozir, yana ikkita borib kelsam olaman ekan do'stlar. Ya'ni stage 3 ga kelib oldik do'stlar. Bu yerdan ham easy o'tib olamiz. Birotchalardan bu yerdan ham o'tamiz. Tezligim juda ham kuchli. Meni 500 tadan beryapti. Ama 82chi. Stage 10 dan o'tolmadingmi? Ana trail kerak-ku. Ha. Stage 10 edi u? Stage necha edi? Stage 10. Stage 10 edi. Ha. Men stage 9 ga keldim hozir. Stage 10 ga harakat qilib ko'ramiz. Nima desa do'stlar, 46 level 380 k. Yo'q, o'tolmaymiz do'stlar. Menga kubokka ketdik, Amirchik. Trail olgan bu, orqasidaga qaranglar. O'tamiz. Yo'q, o'tolmay, men 500 ta kubok olaman. Menga 500 ta kubok berdimi, nima? Bermaydi-ku menga. Ko'paymaydi mening kubokim. Bu yerdan 15 kubok 250 qilib beradi ekan speedimizni. Hozir menga kubokcha juda ham kerak do'stlar. 3 7 ka, 5 ka kerak menga. Nima, o'toldingmi? Hozir men ham o'tib olaman. Tez 5 ga kelib oldik уже do'stlar. Bu yerda ham easy o'tib olamiz ha. Menga 5 ga kubok kerak. Trail sotib olaman o'zimga, trail. Amirchikda yo'q undan. 5 kaligidan yo'q. Hozir men sotib olaman. Sen oldingmi sen? Yo'q senda. 11 stada 5 ga. 11 stage'ga qanday borasan sen, leveling yetmaydi. Men 52 level bo'lib oldim уже. Bu yerda stage 10 da o'tib olamiz, nima deysan? 586 k pulim bor. 586 k speedim bor. Hozir bu yerda 500 ta kubokni olamiz. Menda 427 k bor ekan. Menga 15 mingta kubok yig'amiz. Trail olmaymiz. Kerak emas ekan do'stlar. Bu bizningga umuman. Menga hozir 15 mingga 250 qilib beradigan tezligimni do'stlar. Men hozir bu yerdan stage 4 ga kelib oldim. Bu yerdan ham 100 o'tib olaman. Stage 5 ga keldik уже do'stlar. Hozir stage 10 ga albatta o'tamiz. Endi tezligimiz yetadi. 700 ga speedim bo'ldi mening. Stage 10 dan bemalol o'tib olaman. Qani, ketdik. Bu yerdan ham o'tib olamiz. Stage 9 ga kelib oldik. Stage 10 ga o'tamiz albatta. Ochil, ochil, lavacha, ochil, ochil. Qani, ketdik, stage 10 ga kelib oldik. Stage 10 dan albatta o'tamiz. Qani, ketdik. Mana bitta to'p dumalab kelyapti. Chetdan saqraymiz, o'tamiz. Mana. Bu yerga ham keldik. Qancha kubok beradigan do'stlar, men bu yoqqa o'tsam desam tushib ketdi. Hayot speedi nimaga 800 ga bo'ldi? Shunda ham o'ta olmayapman. Amirchi, qancha speed bilan o'tding? 3 million 900 ga bo'lyapti, millionga yetyapmiz. Bu yerdan ham sotib olamiz. Men trail sotib olayin, nima deysizlar do'stlar? Trail sotib olsam yaxshimi yoki 15 mingta kubokcha yig'aymi? Nima deysizlar? Kubokcha yig'amiz 15 mingta. Menda hozir 4,5 kalik bor. Bu yerdan ham sotamiz. Stage 8 ga ham 9 ga kelib oldik do'stlar. 9 ga keldik. Bu yerdan hozir 500 ta kub, 300 ta kubok beradigan. Bu yerdan ham o'tamiz. Stage 10 dan nimaga o'tolmayapman? 53 bo'ldi levelim. Hozir o'tamiz. Harakat qilib ko'raylikchi, do'stlar. O'tamiz bu yerdan. Mana bu yerdan o'tib ko'ramiz, nima desa, bu yerda o'tib qoladimi? Qani, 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 qani. O'tolmayapman. Sakramayapti bu. Nimaga? Ustidan o'tdim. 1 milliard kubok berdi. 1 milliard? Aldaysan-ku. 1 milliard tushingda beradi sen. Tushingda beradi. Hozir men уже tez oltiga keldim. 1 million speedcha yig'ib qo'ydim desam, 60 ta kubok olib yuboribman. Bu yerda hozir yutib olamiz. Tez tez menga kubokcha kerak. Amechga o'tib ketayman, do'stlar. Stage 10, 11 ta qancha bor ekan, do'stlar. Bu yerga ham o'tib ko'ramiz albatta, videoni oxirigacha ko'ramiz, do'stlar. Bu yerdan hozir men уже o'tib olaman. Stage 7 ga kelib oldim. Nima? Kekstraydan chiqdi. Chiqdimi? Hozir men bu yerdan kubokchani yig'ay. 2 qiz? U turibdi-ku, bor-ku undan. Ha, yetti, yetti, yetti. Sen turaver, men kubok chiqaman bu yerdan. Stage 10 ga o'tolmayapman, Amirchik, stage 10 dan. Sen o'tdingmi? Qachon? Yana back yo'q qoldi. Vay, respawn qilamiz. Ona. Mana bu yerda- Oldi, oldi, oldi. Menga 15 ka kubokcha kerak. Nima, qani? Treadmill. Bir ikkadan beryapti. Men bir ikki. 55 bo'ldi. Reportcha bosib. Sen qildingmi 60-inchini? Qancha beryapti? 20 bo'ldi mening speedim. 2x balansni olaymi yo 4x speedni olaymi? Bo'lsang bormi? 4x ligini olamiz, qani ketdik. Oldim 4x lini, do'stlar. 2dan beryapti. Hozir 56 bo'ldi. Nima? 24 u. Qara, bosib ko'r. 24, keyingisi 8x. Ana, 10 ekan. Yo'q, menga 4x ligi bo'ladi. Menga hozir ko'pikcha kerak. 2 k bo'lib ketdi mening уже yurganimda. 58 bo'lyapti. Levelim, do'stlar, menga hozir 60-level kerak. Meni 58 ham bo'lib oldim hozir. Kubokchalar yig'amiz, nima desa, bu treadmill qachongacha turadi ekan? Bu vaqt tugamaydimi buni? 3 soat? Aldaysan-ku. 59 oldi, do'stlar, reportchani bosib boramiz. Ming levelim 3 million bo'lyapti. 2,5 million. 59 level ham bo'lib oldik. Hozir 50 million, 60 level bo'lib olamiz easy. 1,5 minutdan keyin treadmillimiz tugaydi ekan. Hozir treadmill ustida biza foydalanib qolishimiz kerak. 2 qadam beryapti sekundiga. Mening 5 ga kubokim bor. Menga hozir bu yerdan turamiz. Levelimiz 60 bo'ldi. Reportdan bosib yuboramiz. Qani, ketdik. Levelim kutilishi qaranglar, bor, уже 30 bo'lib ketdi levelim. Reportcha juda ham kerak, juda ham zo'r narsa, do'stlar. Bu yerdan hozir 38-level ham bo'lib oldik, easy 135 ga. Hozir levelimiz maksimum kuchaytiramiz va treadmill vaqti tugaguncha, do'stlar. Bola, treadmill tugashiga 10 sekund qoldi. Men reportcha bosolmadim. Reportcha 75-levelda ekan, do'stlar. Men hozir 55 bo'ldi mening levelim. Hozir 70 ekan. Treadmill ham tugab qoldi. Men endi nima qilaman? Albatta kubokchalarni yig'amiz, do'stlar. Qani, ketdik. Stage 3 ga kelib oldim. Mening speedim 1,5 million bo'lib qoldi. Stage 10 dan o'ta olamiz, nima desizlar? 1,5 qadam beryapti yugurganimga, har yugurganimda, do'stlar, menga taqqa pul beryapti. Pul nima qildi? Pul emas, speed beryapti, do'stlar. Hozir 2 million bo'lyapti meniki. Levelim уже 56 bo'lib ketdi. Amirchik o'ta olgan stage 10 dan men ham o'tib olaman hozir. Urinib ko'ramiz, nima deysizlar, o'ta olamizmi? Hozir men stage 9 ga keldim. Stage 12 ga sen tushingda o'tasan, tushingda. Bordi. Hozir men stage 10 ga kelib oldim. Men tezligim 122 bo'lib ketdi. Hozir bu yerda o'ta olamizmi, nima deysizlar, stage 10 dan? Mayapti men speedim. Ey, samuray, nima, samuray, nima gap? Ishlar qalay? Bo'lyaptimi? Qandaysizlar? Hozir stage 4 ga ham kelib oldim, do'stlar. Menga kubokcha kerak. Bu yerdan o'ta olamiz. Stage 6 ga kelib oldik. Menda 15 mingta kubokcha yig'ishimiz kerak. Hozir bu yerdan o'tamiz. 58 bo'ldi levelim. Mana bu pastdagi levelimiz, do'stlar, hozir 2 million narsa ko'tarilsa desam, o'lib qoldim. 2 million speedimiz bo'lsa, hozir stage 10 ga o'tib ko'ramiz. Kuchimiz yetadimi, nima deysizlar? Hozir bu yerda stage 4 ga ham kelib oldim. Bu yerdan iz o'tib olamiz. Stage 5 ga keldim, do'stlar. Menda hozir 2 milliondan ko'proq bo'ldi desam, o'lib qoldim. Nimaga o'lyapman, ey, o'lib ko'z tegyaptim deyman. Stage 3 ga kelib oldim. Mening levelim 59 bo'ldi, 60 bo'ldi уже, do'stlar. Bu yerdan ham iz o'tib olamiz. Menga 1,5 kadan beryapti. Speedim 230 million bo'ldi. Endi stage 10 dan o'tib olamizmi desam, tushib ketdim yana. Vav. Amirchik, nima bo'lyapti menga? Ko'z tegdi, qarg'adingmi? Stage 4 ga kelib oldim, do'stlar. Bu yerdan ham iz o'tib olamiz. Stage Stage 5 ga ham keldik. Bu yerda men 2,5 million speedim bor menda hozir. Stage 10 dan easy o'tib olamiz. O'tib olamiz, albatta o'tamiz. Qani, bu yerdan ham ketamiz. Mening 130 bo'ldi speedim bu yerdan. Custom speedimiz. Stage 9 ga kelib oldik. Lava ham tushyapti. Qani, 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 qani. Ketdik, do'stlar. Qayergacha bora olamiz stage 10 ni? Stage 10 ni o'tamiz, o'tamiz, albatta o'tamiz, do'stlar. Speedim yetadi. 3 million bo'lyapti mening speedim. Shunda ham o'ta olmasak, desam, va o'tolmadim yana, do'stlar. Juda ham o'tolmayapman. Nimaga levelim yetyapti-ku meni? 60 bo'lib ketdi. Yo'li bormi deyman u yerdan o'tishni, do'stlar. Секрет yo'li bormi ekan? Amirchik menga aytmayapti nimaga. Yo'li bor. Nima? Siri bor. Ayt menga. 100 ikkita yo'l bo'ladi o'lsang. Ishonmaysanmi? Senga hech qachon ishonmayman. Ishon. Ishonmayman senga. 12 siri bor. Stage 9 ga ham kelib oldik bu yerdan. Lava kutarlarda hozir stage 10 ga easy o'tib olamiz. Qani, ket, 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 ket. Go, go, do'stlar, mening 3 million speedim bo'lib ketdi уже. Stage 10 ga ham kelib oldik. Shu yerdan ham hozir o'ta olmasam, boru o'yinni o'chirib tashlayman. Hozir bu yerga kelib oldik. O'tdim, do'stlar. Albatta o'tdim. Siraj boy albatta, albatta, albatta o'tadi. Bu yerda 1K кубокcha bor ekan. Stage 11 da nima qilamiz? Stage 11 dan qanday o'tamiz? Iyba, bitta qolaydi ekan bir o't. O'lib ketdim. 1K кубокni olmadim. Vau, do'stlar, nimaga 3,5 million pulim bor, speedim bor mening. Yo'q, do'stlar, shu joyda videoni tugatamiz. Videoga like bosib, kanalga albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.